Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, mana Ilgiz akaga bugun kvartira qildik. Mana shu kvartirada Ilgiz akani yaqin kunlarda mana shu kvartirada yashaydi. O'ylaymanki, yomon emas, ha? To'g'rimi? Shinamgina, misol. Ko'chadan ko'ra yaxshiroq. Endi pul yetguncha. Bu ham yomon emas. Faqat o'zgina marafet qilish kerak. Монака ремонт можно надо ман хорошо чуяли кино хона молодо. Эне Илгизаге неч күннән бери ичмәдез? Неч күн балысага олсынчыда булган булсам бүген ничче. Бүген 15. Худо хохласа. Мана 15-нче 10-нче ичмәде. Кана өзизди кана хис кылабыз мана ичмаслыкка кана хис кылабыз? Гүдәш. Qilayapman. U meni tortmayapti ham. Ichishga tortmayaptimi? Ichishga tortmaydi ham. Наоборот, nima qilay? O'zimga o'zim nima qaragani ko'zim ham yo'q. Endi ichmayman deb va'da beryapsiz, to'g'rimi? Ha, ichmayman deb men bir marta va'da berdim, chunki o'zim sog'lig'im qolmagan. Men ilgari ham unchalik ko'p ichmasdim. Shu darajada bir ahvol bo'lib kelib qoldik. Ko'chada yurganda har xil odamlar bor, bolalar bor. Hech kimni tashlamas, bittasi keladi, ikkinchisi keladi, uchinchisi keladi. Shu bilan ichib ichib ketaveradi. Ichib ketaveradi. Endi Ilgiz aka-da, qarang, mana masalan, endi ko'chada emas, mana uyda yashaysiz-a, mana hayotingizda kammi ko'pmi o'zgarish bo'ldi. O'zingiz sezyapsizmi shu narsalarni? Yo'q, sezyapmiz, sezyapmiz. Hech sezyapmiz. Misol uchun odam uyga kelganda uyda yaxshi miyaga yaxshi narsalar niyatlar keladi. Ko'chada yurganingizda u ko'chada odamlar o'ziga o'ziga jahli chiqib hamma narsani yomon ko'rib faqat yomon niyat bilan yuradi. Ko'chada? Ko'chada. Haydanlar nima qilish kerak? O'g'irlash kerak. Topish kerak, yashash kerak, yashash kerak. Oxirda yo'q deganda hech narsa topolmay qolsa, ichgani, yegani bo'lsa ham любой путмынан бір нәрсені топып, шуны амалға ошырыш керек деген ниетке кеп қалады да оны. Көшеде. Көшеде. Үйде жасағанда фақат бұл нәрселерді бастан ырғытып отырасыз. O'ylagingiz ham kelmaydi, tavba qilib yaxshi narsalarni o'ylab ertaga nima qilishim kerak, indinga nima qilishim kerak, nimadan boshlashim kerak, kim bilan gaplashishim kerak, qayga borishim kerak. Shu hamma narsalarni to'g'ri o'ylab o'tirasanda shunisi bor. Uyni shu sig'ligi shu fayzi shu, to'g'rimi? Xullas do'stlar, bugun hozir Ilgiz akani o'zimizni yurtdoshlarimiz Sankt-Peterburgda klinika ochishgan, shu yurtdoshlarimiz uchun shifo talab yurtdoshlarimiz uchun klinika ochishgan. Aytishdi, ro'za oyida olib keling, biz Ilgiz akaga bepul xizmat ko'rsatamiz shu ro'za Ramazon oyida savob bo'ladi deganligi uchun. Hozir Ilgiz akani shu klinikaga olib boramiz va klinikada qo'ldan kelguncha shu yurtdoshlarimiz xizmat ko'rsatishadi. Yana ko'pchilik savol beryapti, Ilgiz akani O'zbekistonga yuborib yubormaysizlarmi degan savollar ham juda ham ko'p. O'zbekistonga yuborib yuborish uchun do'stlar, birinchi Ilgiz akani dokumentlarini qilishimiz kerak. Ilgiz aka O'zbekiston fuqarosi emas, Rossiyskiy fuqaro, ну, Rossiyskiy grajdanin. Pensiya ham bor, pensiya bor, yo'qolgan pensiyalarni qilib olamiz kerak bizda. Sekin-sekin qilamiz. Shu bilan bir qatorda do'stlar, yana Ilgiz aka hayotini endi aytadiku, bir relisga qo'yib olish uchun birorta ish topishimiz kerak, qanaqangidir bir ish bilan shug'ullanish kerak. Qanaqa ish topishimizdan, nima qilishimizdan qat'iy nazar, sizlar faqatgina qo'llab-quvvatlanglar. Ushbu rolikka like bosib, do'stlaringizga ulashinglar. Qo'ldan kelguncha biz harakat qilamiz shu Ilgiz aka bilan shu noldan birin-ketin shu oyoqqa turib, kelajakda bir nima desam bo'lardi, oilasiga, farzandlariga kerak bo'lgan inson qilishga harakat qilamiz. Lekin men hozir yana bir marta aytib o'taman. Ilgiz aka agar ichsa, yana shu eski hayotiga qaytsa, biz burilamiz-u ketamiz.
Ilgizaka, buni oldini aytaman-da, misol. Biz burulamiz-u ketamiz. Yurtdan keyin xafa bo'lmaydi. Bu to'g'ri. Mana shu kvartirani oldik, o'ylaymanki, yomon emas, misol, ko'chadan ko'ra ming marta yaxshiroq. Hal harakat qilamiz, hali video chiqadi, ko'rib borasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar, ideyalar bo'lsa, kommentariyada yozinglar, hammasini o'qiyman, do'stlar. Endi esa video rolikni ko'ramiz. Qanaqasiz? Yuzlikmi? Sen bu bo'ladi? Ha, men demayman. Sog' bo'ling. Aka yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Rahmat. Kayfiyatlar, o'zgarishlar yaxshi. Doğru. O'zbekistonda yashayapsiz. O'zbekistonda yerim bor, O'zbekistonda 5 gektar. Magazinim bor, fermer bo'lib ishlayman. Namanganda kvartiram bor, o'zim xizmat qildim Namanganda, Farg'onada bo'lganman. Yana bir vaqt bilan chiqib ketib, uyga sayil bo'ldim. Bola chaqalarni olib, upaga olib kelib qo'ydim. Yana qaytib ketib, u yerda ishlayverdim. Yine vahşi yaman bu pitken erken yer lazım. Orta şurası. Üstüne yok. Altı ay yeki çoğur. Davri ne yakış? Bu yüzü gelmek sensin. Yürü yürü. Kocaman da ölüp olasan ne gel. Yatış mümkün olmaz mı? Şimdi eşike kadar oturayım, o kez eşitlerimiz. Kötü Çandığım köpe genek köpe. Bu ölçü götürsün. Burundan nefes alıp ağzını çıkarsın. Hoş geldin. Ayağını kaçan kestin? Ayağım tokadın içini çekti. Hakkıydı. Nömeden ki? 40 gradus orada soğuk 60'laşıp başımı da turbanı olmayanda yatıp koyamadım. Ayağda kalktı, soğuk kalktı etken, soğuk. Soğuk yine. Benim arkadaşlarımda marka marakalı. Meteorlar keterken de. Polizan geçiyor. Bir tanesinin iyisi oldu, ikinci turbanla başımı olmayan. Hani yapsın, iki saatten ki uygun gelmem. Bu şaşırma asmıyor. Eğer ufak var mı, yani böyle nasıl tutmazsın? Yırtımdan doktor çıkıp, herhalde kemplantelerini bulmuş. Çizmeyin. Omur olup bir de barmağım, bir torsa bir işte barmağım üzülüp tuttu da. Siz yapsan mı dese, yok dese. Ben bu oldu gengrene koştum. Ya sen bu uygun gelsen mi? Bu şarkı hastalık. Bu pişman. Bu uygun gelsen.
ovqatlanganingizga qancha bo'ldi? Mana bo'ldi, shumsaydi. Kelatib ovqatlanib keldingiz. Mana shumsaydi. Birdan yaxshi ovqatlanganman. Ko'rishdim, choyishdim. Yarim tilavashma. Ozgina sahar ko'tarilib qoldi. I was going to go to the hospital. Bilinib turibdi. Katta. Katta uchun. Qo'lidagi o'g'ridi. Yo. Ammo protez qo'yib beraman. Qo'yib yurasiz lekin tushib qoladi. Frontda klev bilan qo'yib yurasiz. Bo'lmaganda klev bilan qo'yib yurasiz. Razmer olaman o'zbekda. Qatnaysiz-ku birafta, biraftani ichiga qo'yib beraman bitta protez. Katta. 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 Böyle. Burun bile nefes olasın. Böyle, burun bile. Burun bile nefes olayım. Böyle, kolum getirin mi? Böyle. Çıktı. Ana şimdi. Şimdi ise ana şimdi yıkılasın.